Endi sizlarga hozir bitta sistema tushuntirib beraman, pulni boshqarish sistemasidan. Biz buni onlayn kursimizda o'rgatamiz. Ota-onaga ehson berish kerakmi, yo'qmi? Ota-onaga bersa, ehson bersa qanaqa qilib berish kerak? O'zi ota-onaga ehson berish foydasi bormi, yo'qmi? Mana shu trening o'tib, keyin shu bilan tugatamiz. Eshitsalaring, aniqroq qilib eshitsalaring bu narsani, bu qanday qilib hech narsa qilmasdan pul topish sistemasidan bittasi. Ota-onani ota-onaga berish. Agar siz ota-onangizga pul bergisi kelmayotgan bo'lsa, men sizlar bilan xayrlashaman, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar zo'rsizlar. Xo'p, ota-onaga hayotda pul berish kerakmi yo'qmi? Kimdir men beraman ota-onamga, onamga beraman, otamga beraman deydi-yu, bir marta 200 ming, 300 ming, 400 ming, 500 ming beradi, lekin undan oshig'im bermaydi. Yo'q, do'stlar, ota-onaga pul berish sistemasi bu doimiy ravishda har oyda tushgan sof toza foyda daromaddan 10%ini ota-onaga berish shart va majburiy. Nima uchun bu narsa kerak? Xo'p, ko'pchilik aytadiki, men ota-onamga uy qilib beraman, kiyim olib beraman, unaqa qilib beraman, bunaqa. Yo'q, to'xtanglar. Bu sizning farzandlik burchingiz. Ota-onangizga naqd shaklda oyijon, otajon deb turib, naqd shaklda 10% daromadni, 10% daromadni ota-onangizga berishingiz kerak. U o'zi ham chuqurroq. Hozir gapirsam ko'pchilik so'kib yuboradi, noto'g'ri tushunishadi. O'shuning uchun ota-onani yana ham ikkinchi tomonini men uni onlayn kursda tushuntirib beraman. Ya'ni ota-onaga berganingizdan keyin pulni qanday qilib, nima uchun ota-onaga pul berish kerak? Bu narsa tushuntiringlar. Birinchi bo'lib, ota-onangizga pulni berayotgan paytingizda ota-onangizga siz o'zingizni qo'lingiz bilan bermaysiz. Ota-onangizga farzandingizni qo'lingiz bilan berasiz. Ya'ni o'g'ilcha bo'lsa, o'g'ilchani chaqirasiz, "Voy, men buni ol, men buni opoqingga olib ber, men buni buvingga olib ber" deb duo qilib qo'yasizlar deysan. Farzandingiz, tushunib oling, farzandingiz sizni aytganingizni ko'p ham qilavermaydi. O'zingizcha dadangiz aytganini qilmagansiz. Ammo siz qilganingizni qiladi. Ota-onaga pulni berayotgan paytimizda naqd shaklda onangizga alohida, otangizga alohida qilib berish kerak. Uni yana ikkinchi qismi bor, aytib, ikkinchi qismini hozir efirda aytib olmaydi bu narsani, uni faqat pulga gapirish kerak. Bepul gapirsa odamlarda hozir 50% odam noto'g'ri o'ylaydi. Uni nima uchun buna qilish kerakligini chuqurroq tushuntirib berish kerak. Xo'p, endi farzandingiz qo'li bilan ota-onangizga berayotgan pulingiz bu o'zi aslida siz o'zingizga beryapsiz. Kelajakka o'zingiz beryapsiz. Farzandingiz ham katta bo'lganda xuddi shu ishni qilishni boshlaydi. Sizga pul berishdi. Ya'ni ota-onangizga bergan pulingiz bu aslida siz o'zingizga qilayotgan investitsiyangiz. Bu bir. Ikkinchisi, ota-onangiz o'sha pulni olsayapchi, baribir o'sha sizga sarf qiladi-yu. O'zingizni farzandingizga sarf qiladi, nevaralariga sarf qiladi-yu. Ular nima go'y yop ketadi bo'lasin. Ularga pul shart emas, o'zlarini pensiyasi ham yetadi. No, ma'lum narxni shartni. Naqd shaklda bersiz, duo ishingiz shunaqa yurishni boshlaydi. Hech narsa qilmaysizam ishingiz yurishaveradi. Prosta ota-onasini duosini olib, ehson qilib yursangiz ish yuraveradi to'g'risi. Shart emas ertalabdan kechgacha ishlash. Prosta ota-onaning duosini olishga harakat qiling maksimal darajada. Voy, nobodda ishingiz yurishmayaptimi, pul kelmayaptimi? Sal bunday to'xtang. Bunday to'xtang. To'xtab turib, nafas olib, men dadamni xafa qilib qo'ydimmikan? Nimaga pul ko'paymayapti deb, borib dadangiz bilan bitta yaxshi suhbatni o'tib oling. Doda, sizni duo qilish uchun, sizni rozi qilish uchun nima qilishim kerak deb, ota-onangiz duosini oling, pul kelishni boshlaydi. Reallik kelishni boshlaydi. Bu garantiya to'g'risi. Endi aytgandek, u farzand qo'li bilan berasiz, ota-onangiz qilayotgan investitsiyangiz, bu aslida o'zingizga qilayotgan investitsiyangiz. Bu narsani qilinglar. Har oyda naqd shaklda. Men sizlarga bitta narsani aytib beraman. Bu agar tushunib olsangiz, nimaga daromadingiz pasaymayotgan bo'lsa, nimaga pul kelmayotgan bo'lsa, uyingizga borasiz, o'zingiz tursugingizni olasiz, dadangiz tursugini olasiz va o'g'ilchan tursugini olasiz. Olib, uchovini bunday qilib qo'yib chiqing. Qaysi biri yangi bo'lsa, hukmronlik o'sha tomonda bo'lyapti.